Hammaga salom, sizlar bilan o'sha Ulug'bek. Shu mana выживание qilgani ikkinchi qismi. Shu uy qurib yubordim, video qo'ygandim, uyda qilgandim, o'chib ketdi shu video. Shunga shu uy turibdi. E'tibor qilmaysizlar shunga. Bo'lmasa video ketdimda. Bu qanaqa bilan qanaqa sandiq desanglar, bu ichida мусор paqir bor. Мусор paqirlar tashlaymiz. Hatto endi мусор yo'q, shu turibdi. Man romkalar mollar terida olganman. Terida. Shunaqa eshik, shunaqa eshik yasaganman. Bitta ko'mirni olib kelganman. Shunaqa uy bor. Mana. Shunaqa uy qurganman. Videoga olmasda. Oluvdim, o'chib ketdi shu video. Kecha nega video chiqazmading desanglar, kecha men ketib qoldim o'zim uyimga. Ikkinchi uyim bu. Bu katta uyimda, bu keyingi kichkina uyim. Shunga e'tibor qilmaysiz. Ikkita qo'y yuradi mana. Tomosha qilsizlar. Qo'y qalaysan? Yo'q. Qotib qoldimi?